Assalomu alaykum. Eng dahshatli urush hali oldinda, dedi Kuliba. Eng dahshatli urush oldinda, Ukraina Kiyevdagi jangda g'alaba qozondi, ammo janubda va Donbassda haqiqiy urush boshlanish arafasida. Bu haqiqiy Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuliba Italiyaning gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Eng yomoni hali oldinda, Ukraina Kiyevdagi jangda g'alaba qozondi, biroq Donbass va janubda urush boshlanish arafasida. Mariupoldagi vayrongarchilik ko'rsatganidek bu dahshatli va halokatli bo'ladi. Biz tayyormiz, chekinmaymiz va sizlarning qo'llab-quvvatlashingizga umid qilamiz, degan vazir. Muzokaralar davom etmoqda, biroq barcha asosiy masalalar hal etilmagan. Boshqa tomondan Rossiya armiyasi insoniyatga qarshi jinoyatlar sodir etib, shaharlarimizga quruqlikdagi zarba berish va raketalarni otishda davom etmoqda. Harbiy tajovuz muzokaralarda erishilgan kichik muvaffaqiyatimizga qaraganda qonli va buzgunchilik bo'lib bormoqda, degan Kuliba. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'ladi. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davlenani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali, cho'rni timin kapsula, maslasi, ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega. Hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.